350 minglik komplektni to'liq обзор ini qilib beraman. Bitta layk ayamasanglar. Komplekt ichida 30 ming so'mlik щитки, 30 ming so'mlik getri, 190 minglik aksiyadagi butsi, 90 ming so'mlik forma. Bu общий 340 mingga aylanadi. 40 ming so'mlik ryukzak sizlarga 10 ming so'mga aylanadi. Общий 350 ming bo'ladi. Endi kimda ryukzak bo'lsa, xohlasanglar o'rniga 10 ming so'mlik puli getridan olsanglar ham bo'ladi. Endi sizlarga tushuntirib o'tamiz. Ko'p savol bo'lyapti. Xohlasanglar Barsa formasini o'rniga bu yoqda turgan 90 minglik formamiz bor. Bir 50 xildan oshiq. Real Madrid deysizlarmi, Manchester City, Milan, xohlaganinglarni o'zinglarni размер inglarni almashtirib olsanglar bo'ladi. Farqi yo'q. Faqatgina 90 mingligidan. A bu yoqda retro 150 minglik bunga kirmaydi. Endi butsiga keladigan bo'lsak, 190 minglik aksiyadagi butsidan mana bu yerda turibdi, har xil xohlagan ranginglarni almashtirib olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar bunaqa qora rangi 190 minglik aksiyadagi размер inglarni, xohlasanglar bunaqasini, xohlasanglar bunaqa fantonlarni almashtirib olsanglar bo'ladi. O'zinglarni размер inglarga to'g'ri keladiganda. Endi faqatgina bundan ko'prog'ini Elite Sportdan kutinglar. Bu komplektimiz 12 ta viloyatga доставка miz bor. Faqatgina доставка miz pulli, aksiyamiz shu tovarlar 00 bo'lib tugaguncha, kuni belgilanmagan. Faqat sizlardan Elite Sportga layk, kommentariyani kutib qolamiz. Hammaga rahmat.